Mana Kakiya bozoridamiz mana. Kakiya jumla bozori. Mana jumla bozori qanaqa, nima sotadi u yerda deganlarga mana jaynamozlar, atir, o'yinchoq, har xil narsalar mana, tasbih. Kakiya bozori to'g'risida Kakiya jumla bozori to'g'risida mana ma'lumot berdim. Hamma o'zbeklar kelganiga ular ham istovoqqa chiqib, unga qimmatroq ham qo'yapti mana. Mana. Avval meridianda o'zida bo'lardi. Meridianda o'zida ham arzon bo'lardi. Kiyim, kechak, sumka. Hamma narsa shu yerda bor.